Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Onajonlarimiz salomatmisizlar? Bezovta nurmanlikmi? Bugun onajonlar sohibi Chuchka onamizni ulug' yoshlari 71 bahorni qarshi olib bitta qarsak chalamiz. Assalomu alaykum. Tabriklaymiz onajonlar, uzoq bo'lsin. Oilaviy baxt tilaymiz. Farzandlaringiz, mehribon jigarmandlaringiz niyat qilgan ekan, sovg'alari bor ekan. Bitta taqdim etamiz. Hozir tashqari chiqamiz, bo'ladimi? Men chiqolmayman. Men chiqolmayman. Men chiqolmayman. Stollar bor, bemalol turib. Ha, esalik bo'ladi onajonlar. Kerak. Bitta qarsak chalayliganda salomatidan ham onajon bezovta qilmadikmi? Hozirdan kayfiyatlashamiz. Bugun xursandchilik, farzandlaringiz niyat qilgan ekan, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yaqinlarimga tabriklar kanalimiz kuzatuvchilari. 2025-yilning 10-may sanasi bilan mana bugun yana bir vaqtli xonadon sohiblaridan biri Jizzax viloyati Baxmon tumani, albatta Madaniyat mahallasi to'g'rimi? Uzunbuloq tumanida istiqomat qiluvchi xonadonning sohibi bo'lgan Chuchka onamizni bugun 71 bahorda qarshi olib bitta qarsak chalamiz. Salomat bo'lsin ilohim. Onajon, inshaalloh kelasi yilda yana yig'ilganimizda inshaalloh xojona bo'ling, farzandlar, nabiralar ardog'ida bo'ling. 80 dan sakrab, 90 bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashganingizda ham safimiz keng bo'lib inshaalloh Alloh hammamizga nasib qilgan bo'lsa. Mehribon farzandlaringiz niyat qilgan ekan, bugun onajonlarimiz tug'ilgan kunlar bilan chiroyli tabrigini yo'llaymiz. Hozirgina ham bu yerda qo'shni qishloqda adashmasak, Toq kengarida Sadulla otamizni 80 ulug' yoshlari ham shukrona kunlar ekan. Albatta, mana bugun onajon sizga ham bir chiroyli tabrik farzandlaringiz yo'llashadi. Farzandlaringizni albatta rohatini ko'ring. Nechta farzandingiz bor? 8 ta farzand. 5 qiz, 5 o'g'il. 4 o'g'il, 4 qiz, hammasi yoningizda. Hamma farzandlar bitta yoniga kelaylik. O'g'illari, qizlari kelamiz. O'zi juda ham bir oddiy so'z. Onajon, men sizni yaxshi ko'raman deb aytiladigan so'z. Lekin u so'zni aytish uchun farzandlariga juda katta jur'at kerak bo'ladi. Mana bugun farzandlaringiz bir chiroyli tabrigini yo'llashadi, eslanib bo'lamizda. Juda ham ko'plab insonlarimiz hozirgi internet tarmoqlarimizda, albatta yurtimizda 12 ta viloyatda 10 mingdan ziyod insonlar kuzatib borishadi. Dunyo bo'ylab 20 dan ortiq davlatda musofir bo'lgan aziz yurtdoshlarimiz, o'shaning uchun hammamiz uyalmasdan, tortinmasdan qalbimizdagi, yuragimizdagi nuristlarimizni yo'llaymiz. Otajonimiz ham bor. Hozirda mehmondorchilikdagi uni ham to'g'ri tushunamiz. O'g'illari, qizlari keling yonlariga. Salomat bo'lsin. Yana mehribon jiyanlaringiz bor ekan, adashmasak musofirdan Rossiyadan chiroyli tabrik yo'llagan jiyanlaringiz Nigora opa, Hilora opa, Komil aka, Odil aka, Oqil aka, Qobil akalar ham bir chiroyli tabrigini yo'llagan ekan. O'zlari musofirda bo'lsa ham hech uzoqdaligini bildirmasdan. Ilohim hamma yaqinlari baxtiga sog'-omon bo'ling. Eng katta farzand o'g'ilmi, qizmi? Onajonimiz eng katta farzand qizlari bo'ladi. Onajonsiz adashmasak, onajonimizni tug'ilgan kunlari chiqayotganmiz. Mana bugun Alloh nasib qilgan ekan, o'zingizni dunyoda tengsiz bo'lgan jannatingiz onajonsiz tug'ilgan. Bitta tabriklar qo'ying, eslanib bo'ling. Marhamat. Mana shu onajonim tug'ilgan kun ekan. Mana shu kunga yana sanolarda yana o'slaydi. Yuzlarga kirsin, baxtli sog' bo'lsin. Xudo xolasa bu yilgi yurtimizda o'zlari oyoqlarini yurib kirib chiqsin. Tilakdoshlik bo'laman. Shu nasib etsin. Onajon yuzlarga kirsin. Baxtingizga doim sog' bo'lsin. Rahmat.
Rahmat, salomat bo'ling. Bizni 20 dan ortiq davlatda sohib yurgan aziz yurtdoshlarimiz kuzatib borishadi. Qo'shni respublikalar Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmanistondan ham juda ham ko'plab muxlislarimiz kuzatadi. Faqat o'zimizga yaqinroq hududlarda jonli tabriklar qila olamiz. Qo'shni respublikalar, albatta viloyatlar insonlarimizga hammasiga telefon tabriklari yo'llanadi. O'shaning uchun uyalmasdan, qo'rqmasdan hammamiz yurakdagi, qalbimizdagi tilso'rimizni yo'llaymiz. Ona buyuk zotda ular salom olayman har bir farzand uchun ham qarz ham farzakan mehribon suyangan tog'lari o'g'illari eng katta o'g'li qara bitta chiroy tabrik yo'llayman. Assalomu alaykum, salomat bo'ling. Har bir peshona terisi jannatlarda daryo bo'lib oqsin. Oq yum, oq taraf, xolar yedirib, chiroyli yedirib, birovdan kam qilmasdan ulg'aytirib, mana bugun uyimizni davlatimiz bo'lib turibdi, uyimizni fayzi farishtasi bo'lib turibdi. Biz juda ham faxrlanamiz. Boshimiz yerga tekkuncha ta'zimlamiz. Ilohim otajonimiz ham, onajonimiz ham, qarijon, qari kampir bo'lib farzandlar, nabiralar ardog'ida bo'lib yurishi Allohimizdan so'raymiz deb mana bugun shularning tabrigini yo'llamoqda. Biz farzandlarini deb esa to'kkan har bir peshona terisi jannatlarda daryo bo'lib oqsin. Ilohim bu dunyoda ko'rganingiz Kabatulloh, chin dunyoda ko'rganingiz jannat bog'lari bo'lsa, onajonim ilohimizdan past bo'lsa ham, qo'lidan bir chiroyli guldasta bo'lsa ham, bilishga yaramay xasta bo'lsa ham, men onamning boriga shukur qilaman deb farzandlaringiz nomidan chiroyli tabrik yo'llamoqda. Endi hamma farzandlaringizga tabrik so'zini beradigan bo'lsa, kech bo'lib qo'yadi. O'shaning uchun yosh kattalarda chiroyli tabrik bo'ladi. Yana bir unday katta farzand, qizlarim, o'g'illarim. Yana bir qizlari ham onajonimiz. Qolganlar hammasi uzoqdalar. Keyingi o'g'illarimni ta'riflaysiz, shukrona qilaman. Marhamat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana onamni tug'ilgan kuniga kelganlar uchun hammaga rahmat. Mana onam 71 yoshga kirdi. 100 yoshda ham hamma mana shunday kelib, mana shu xonadonda onamni tug'ilgan kunlarida, payg'ambar yozgan to'ylarida hamma o'sha ishtirok etdi. Rahmat berganlar uchun ularni tabriklayman. Bitta bag'ringizni bosib qo'ying. Fayzi ketar katta hovlini bir duoga inson bo'lmasa. Kim ko'tarar uyda farzandlar, nabiralar, otang ko'ylini bir kunida duoga jannatim onam bo'lmasa deb yana bir o'g'illar tabrik yo'llaydi. Salomat bo'ling. Keling o'g'illari, ha? Keyingi o'g'illari bormi? Yo'llariga kelamiz. 4 ta o'g'lim bor dedi onajonimiz. Keling yo'llariga. O'g'illaringiz mikrofonga ham talashib qoldi. Juda ham yaxshi ko'rishlaridan salomat bo'ling. Rahmat. Jiyanlari keling, marhamat. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar, qarindoshlar, uzoqdan kelgan musofir yurtdan kelgan jiyanlar. Mana bugun shu ayyomni yorishimizning sababchisi Ammajonimning tug'ilgan kuni ekan. Ammajon, yoshingizga yosh qo'shilsin, baxtimizga omon bo'ling. Yuzlarga kelib yuzlashib yuring. Hamisha baxtimizga sog' omon bo'ling. Sizni mana shu ulug' ayyom tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Shu jiyanlaringiz boshiga hamisha sog' omon bo'ling. Rahmat aytasiz. Bitta xayr, salomat bo'ling. Rahmat. Onalarning mehriboni mana onam, qizlarida mehriboni jonim onam. Onalarning mehriboni mana onam, qizlarida mehriboni jonim onam. Hozir o'tirgan joyda o'ynayveramiz. Hammasi suyaymasdan, bemalol. Oğlan silaganim, sira azor bermaganim. Oğlan silaganim, sira azor bermaganim. Kızlar uchun kecha kunduz salonimni bilmaganim. Kızlar uchun kecha kunduz salonimni bilmaganim. Onalarning eng yaxshisi mana onam, farzandlaringiz baxtsiz jonim onam, jonim onam. Onalarning eng yaxshisi mana onam, farzandlaringiz baxtsiz jonim onam, jonim onam.
Eyvallah yaraşkanım aylar mısın kaleşkanım aydan cennet okyanım canım anam canım anam aydan cennet okyanım canım anam canım anam analarının karıştası benim anam benim anam canım da canım riştası canım anam canım anam